Assalomu alaykum. YouTube kuzatuvchilari, aka ukalar. Mana xudo xolasa kimga urug'likka qo'ylar kerak bo'lsa, qurbonlikka qo'ylarimiz bor. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Bu yerda 40 bosh, xudo xolasa, mana. Manzilimiz Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'ida. Qorasidan deganlarga qorasidan, sarig'idan deganlarga sarig'idan, hammasidan bor. Mana. Akalar, o'ta yirik narsalar, jonivorlar. Joning sog' bo'lur. Bo'ylari 90 plyusda hammasini. Qurbonlikka, ehsonga so'ragan aka-ukalarimizga ham qo'ylarimiz bor. Hammasida. Mana Qirg'iziston Bishkekdan kelgan. Quloqlari 20 plyusda hammasini. O'lchab ko'rmadik. Ko'rib turibsizlar. Garbonoz, oyoq kenglik, hamma joyi to'shlari. Videoda ozgina kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Mana. Mana akalar. O'ta zo'r qo'ylar, xudo xolasa. Bu tarafda o'zimizni Hisorlar. Mana. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Nomerlarimizni pastda qo'yib ketamiz. Qo'llab-quvvatlab, like, поделиться qilish eslaridan chiqmasin. Obuna bo'lib qo'yasizlar kanalimizga, yangi boshladik. Mana. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana akalar, qo'chqorimiz, qo'chqorimiz.